Dünyada İçil dastıxan rast mavjudmi? Untuluş girdobidagi Uyg'ur xalq klassik hikoyalaridan urtoqmoq. Jiroq qadimgi zamonda bir buvay bilan bir mo'may o'zining 3-4 yetim navrisini beqib bir daryoning bo'yida yashaydi ekan. Ularning faqat birli tuplik disbo bo'lib, ular to'liq shu daraxtning mevasini yeb tirikchilik qildi ekan. Lekin afsus bu jigidiga qog'ila o'ginyapti. Birisi kes, yana birisi kelib jigidiga qat'iy aram bermabdi. Buvay jigidini qog'ilardan saqlashning amalini izlab, o'ylab oxiri bir amal topdi. Yani bir kaptanın başkasını öttürüp, onun qinni üstü beşiği sürüp, yılık jigdining ostida o'likni do'rab yetyapti. Uzoq o'tmay bir qog'i jigdiga qo'nib, kepak bosgan kanini so'zib, rost qaqildabdi. Buvayning yuziga jigdidan nachtal cho'qilab tushirib, sinab yiqibdi. Qarisi jim. Ay bu o'lgan o'xshaydi deb pastga tushibdi. Qog'i odatda o'lik yeydigan bo'lgandan asta aljanglab kelib, buvayning qo'sqiga chiqib, kindikdek qitib qolgan qonlarni cho'qilab yapti. Andan buvayning ko'zini yeydab, bir sakrab buvayning ichilib qolgan og'ziga shundoq qo'nishiga buvay qog'ining put barmoqlarini tishlayapti. Shuning bilan qog'i daral bir amal o'ylab, muborak bo'lsin tirilib qolganlarga buvay debdi. Buvay ha deb og'zini shundoq ichishiga qashmoqchi bo'lgan qog'i endi o'zini buvayning changilda ko'ribdi. Endi qog'i o'zlariga nurg'un yaxshiliklar bo'lsin, meni qo'yib asla deb yolvorishga boshlabdi. Buvay tas qoldim, ko'zimni senga hadiya qilg'ili. Endi seni qo'yib berishim yo'q gap deb unumabdi. Qog'i men seni tugmas boyliq yetkazib qo'ya olayman debdi. Buvay men chiroyli gaplarga aldinib, qiyirganda mushkun qolgan. Endi chassaqaliga oq kirib, umrimning oxirida senga aldinib nega boray desa, men qog'ilarning eng qiyirisi. Yeshim mingdan oshdi. Oxirgi umrimda va'damga shunda bir vafo qilib o'tayki, odam bolasi mening qandoqligimni bilib qolsin deb, tumshuqlarini buvayning qapirib ketgan barmoqlariga surib yig'lab ketibdi. Qiyrining qayoshi degandek, buvayning ko'ngli erib, xayr. Bunun bir ko'rpaqay deb qog'ini qo'yibdi. Qog'i intayin xo'sh bo'p tazimlarni qilib, qini amsi menga agishib mangslar deb buvayni agashtirib birdan bu daraxtga qo'nib, oxir bir jangalning o'ttirligi ajoyib yo'g'on qiyri bir to'g'roq kelib qo'nibdi. Buvay bo'lsa hassisi bilan do'ng'aqlab kelib, atrofga shundoq qarsa, charomal degan mig'ildab yayilgan, suluq yeshilchilik shunday chiroyli ekan. Qog'i to'g'roqning indiki bir kamonning oldiga kelib, "Xo'sh buvay, qini marhamat" deb uyga taklif qildi. Buvay bu kamog'i men qanday patıman desa, qog'i qini qadamlarini qo'yisli bir gap bo'lar deb qo'l bog'lab turibdi. Buvay xayr deb shunda qadam tashlag'ini bilibdi, ko'zlariga har xil yorug'lik ko'rinib, quloqlariga xilma-xil yiqimliq ovozlar anglanib bir cho'ng eshik ochilibdi. Qarasa buvay bir bo'stonliq chiqib qolgan. Qog'i bo'z shu yerdik putlariga rang-rang gullar yomishib ketgan bir taxtning ustiga qo'nib, "Men qog'ilarning buvisi. Bir sabablar bilan sizga yo'liqib qoldim. Bo'pti, va'diga vafo" deb birini qaqildab degan supining oldiga bir qora eshak paydo bo'libdi. Mana bu eshak sizga sovg'at. Siz bu eshak shunda minganda o'zlarini bir yo'l ustida ko'rlar. Shu yo'l bilan mengib kashqaslimi hech kimnikiga qo'nmay, udul o'ylarga berib aslar. Agar boylik lozim bo'lsa, mush eshakni bir ko'pining ustiga chiqarib, "Tezaklar eshigim tezaklar, oltin kumush tezaklar" deslar, sizga haddi hisobsiz oltin kumush tezaklab turdi. Lekin bu sirni hech kimga aytmaslar deb alayda askartibdi. Buvay xo'p deb eshak shunda minishiga rost degandek o'zini bir yo'l tubida ko'ribdi. Mang kunmi kashop oldiga bir tugma uchrabdi. Tugmanchi buvayning oldiga chiqib kashop ketdi, qo'nib keslar deb uyga boshlabdi. Oqshom yotadigan chog'da buvay tugmanchiga eshikimga oltin kumush tezaklar demay omdan qarab qo'yslar deb uxlab qopti. Tugmanchi yerim kechida asta chiqib eshak yiliq gapni deb degan bir muncha tanga tezaklab turibdi. Shuning bilan tugmanchi eshakni tegishib olib chandurmay uyga kirib uxlayapti. Buvay sahar turib eshakning o'zining emasligini sezmay minib yo'liga ravon bo'pti. Uyga berib yaqin jiroqdagi tonish bilishlardan gilam so'rab kelib uyga sapdi. Andan podshohning bu karomatni ko'rishga taklif qildi. Eshakni gilamga chiqarib qog'i o'gitib qo'ygan yiliq gapni desa, eshak jim turibdi. Ikkinchi, uchinchi qitim debdi, yana jim. Oxir kaltak bilan taz uribdi. Eshak tayoq chidamay birinchi ixlab degan oltin kumushning tamasini o'tgan podshoh tezakning ostida qopdi. Podshoh g'azab bilan jallod deb vaqirab atrof qarsa jallod yo'q. Kimning ahmoq qilsan deb buvayni bo'lshi urib yerga choplaytib ketibdi. Bichara buvay atis ko'zini ochsa mo'may yig'lab tapitani qilib beshlotdag'idek. Buvay tishini tishlab o'rnidan turib eshakka minib jangalga qarab yo'labdi. Qog'i buvayning gaplarini to'liq anglagandan keyin birini qaqildab degan shu zamon bir dasturxon paydo bo'libdi. Qog'i mana bu supurni asla. Qachonki g'izo tomoq lozim bo'lsa, ichil dasturxon ichildislar darrov ichilib, ustida xilma-xil taomlar hozir bo'ldi. Yo'lda hech qanday yerda qo'nmay, dasturxonning sirini hech kimga demislar degandan keyin buvay xo'shal yo'liga ravon bo'ldi. Mang kun kashop, yaniliq tugmanchinikiga tushib, yetishning oldida masupurga ichil dasturxon ichil demay, omdan qarab qo'yslar deb uxlab qopti. Tugmanchi kechida asta qo'pib, xotin bolalar bilan gapni bir qilib, ichil dasturxon ichil deb degan har xil o'xshagan noz-ne'mat paydo bo'ldi. Tugmanchi o'tamoqlarni baldir bilan hapilashab, qog'ini jimiq turib dasturxonni tegishibdi. Buvay atigini qarabmi qo'ymay dasturxonni qo'ltoqqa qisib yo'liga mengibdi. Uy kirmay, mo'mayning unmug'ini qarmay uy rasiltib podshoh xabar qilgandan keyin podshoh bu qitim o'zganmay vazirlarini avatibdi. Vazirlar so'rin tuzab o'tirib, necha kundan yoq osh qolgan lashkarlarni qo'llarini yuvib tomoq tayyor olib turibdi.
Tayyorlik bitgandan keyin buvay ichil dasturxon ichil debdi. 2 qitim debdi, 3 qitim debdi, dasturxondan hech qanday sado chiqmagandan keyin vazirlar koyib buvayni urib dumult etib o'rda qaytibdi. Mo'may yig'lab turib buvayga yana tapitani qilibdi. Buvay qanday qilishni bilolmay matam 3 matam deb yana qog'ini izdabdi. Qog'i xayr, bu eng og'irqisi deb birini qaqildabdiki buvayning oldiga bir tulum paydo bo'libdi. Qog'i ma tulumning ichida bir to'qmoq bor. Qachonki boshlarga kun tushsa, urtoqmog'im urdislar har qanday mushkul ishlar oson bo'ldi. Lekin boshqalarga deyishga bo'lmaydi deb buvayni yo'lga sapdi. Buvay yaniliq tugmanchining uyiga tushib, ma tulumning ichida bir to'qmoq bor. Urtoqmog'im urdimay yaxshi qarab qo'ysizlar deb uxlab qopti. Tugmanchi xotini bilan tulumni asta boshqa uyga o'g'irlab chiqib, o'ttirib qo'yib urtoqmog'im urdabdigan tulumdan to'qmoq chachirab chiqib, tugmanchi bilan uning xotin bolarini urib, datpariyat pushaymon qilg'izib o'tibdi. Buvay yugurib chiqsa ishlar boshqacha. Buvay to'qmoq texmi chingroq buyruq beribdi. Tugmanchi voy bo'ldi eshaklarni qaytirib beray deb eshakni tepakapti. To'qmoq to'xtamay tugmanchining xotinini uraveribdi. Ondan dasturxonni qaytirib beribdi. To'qmoq yana to'xtamabdi. Ular bo'ldi pandiyat 100 ming pushaymon to'qmoqni to'xtating buva deb nola qilibdi. Buvay tur to'qmog'im tur deb to'qmoqni to'xtatyapti. Buvay hamma narsalarni qaytarib, o'zining avvalgi ishkiga minib, naqshini do'ng etib yo'lga ravon bo'libdi. Buvay uyga kelib, mo'mayni qoyil qilib, tonish bilishlarini chaqirib, yana podshoh xabar qilibdi. Podshoh nim balo qaldimmi ahmoq qaday bilan deb qo'g'lab chiqarib, keyin yana mol dunyoga o'ginib qolgan ko'ngli bisiqmay, yana berib beqonlar deb bir necha yasovlarni avatibdi. Buvay g'izodan keyin eshakning karomatini ko'rsatib, podshohga nurg'un oltin kumush sovg'at qilibdi. Podshoh sovg'atlarga qanoat qilmay, niyatini buzib, buvayning uyini qushqashning o'zini buzgandek xona vayron qilib, hamma narsani tatib olmoqchi bo'lganda, buni o'rdidagi bog'van anglab qilib, buvayga xabar qilibdi. Buvay o'ziga chiqib tayyorlik qilib qarsa rost degandek bir muncha lashkar kelayotgandek. Ular yiqqiroq kelganda buvay keyininglar qaytinglar. Oltin kerak bo'lsa avatib turay. Bizni xotirjam kun ko'gil qo'yinglar desa, lashkarlar unimay bostirib kelibdi. Buvay xayr deb to'qmoqqa buyruq beribdi. To'qmoq lashkarlarni urib, joni to'pichang besib, aran 3 odam qochib qutulibdi. Podshoh g'azablanib butun lashkarlarni chaqiribdi. To'qmoqmi ba kuchini chiqarib boshqanmay lashkarlar saynon teshida qirilib, o'rda elinib jang tamom bo'libdi. Xalq o'z ichidan odil bir odamni tanlab podshoh saylabdi. Buvay bilan mo'maymi keyingi umrini bay-bay yashab, xotirjam o'tkazibdi. Shunga o'xshash xalq orasidagi yiqishliq hikoyalarni seg'ingan bo'lsangiz, uning tafsiloti 7 yoshdan 70 yoshgacha hamma odamning o'qishiga mos keladigan, har bir oila saqlab qo'yishga arziydigan Seri qarvidi kitobda. 2 tal kitob bilan